Mana shu o'tirgan круг o'rtoqlar bor, osh yeydigan, doim to'yga birga boradigan o'rtoqlar borsizlar, sinfdosh deysizlar, kursdosh deysizlar, tanish, kollektiv deysizlar. Shu kollektiv, o'rtoq, sinfdosh, kursdosh, endi kim bo'lsa hamda ko'p birga gaplashadigan o'rtoqlaring yaxshi emasmi, siz ham yaxshi bo'lmaysiz. Shuning uchun o'rtoqni yaxshisini tanlanglar. Круг larda nasha chekadigan bola bormi, hammalang kurashinglar. Yo tasha, yo yo'qol. Tanla. Nashani tanlaysan, bizni tanlaysan. Agar haqiqiy do'st bo'lsa, "E oshna, sani uchun nasha emas, boshqa narsani ham kechaman", deydi. "Kechdim shuni", deydi. Tashlaydi. Qimorvoz bola, "Oshna, yaxshi emas bu. Yig'ishtir buni. Qonunga olsa jinoyat, dinga olsa gunoh bu. Qaysini tanlaysan? Qimor tanlaysan, bizni tanlaysan?" "Ha, qimor tanlayman. Tur, yo'qol bo'lmasa. Bir." Shunaqa qilish kerak.